1-1.5 yarim li motorda zavod qilgan paytiga gaz bosmasi uch qo'l turdi, ularni to'g'irlab, benzinni chirlab ketadir, ulargacha to'g'irlab berdik. Bu Cobalt'imiz yangi hali, bunaqa ko'p yurmagan, ventilyatorlar pastayan ishlayapti. Ikkinchi aslonkalar tug'ilib, tahometr pastayan o'ynab qo'ydi. Ulargacha to'g'irlab, biratulasiga EcoSport programmasini yozib, relaylargacha ulab, o'zi programma yozish jarayonlari ketyapti. I oxirida gaz regulirovkalarigacha to'g'irlab beramiz. Transportlari ham ekonomichni bo'lar. Korobka motor hozir programmasi korobkaga yoz jarayonini ketyapti. Keyin motorga yozamiz, shun bilan ish tugaydi. Ventilyatorlar ham vaqtida ichib, ishlab vaqtida o'chadigan bo'ladi. Bu Nexa birimiz endi ko'rishadi balla. Bu Gentramizaga esa siltalash bor, drive'da turgan paytiga editanasi bilan turibdi, svetchalari ko'rdik, svetchalarni charchaganligi uchun svetchalarni almashtirib gazi regulirovkasigacha to'g'irlab beramiz. Buni Cobalt'imizni tutkalarini almashtirib berish jarayoni ketyapti. Bu Nexa 3imizni 4-chi pokoleniya gaz ustanovka qilingan, noto'g'ri joyiga qilingandi. Mana shu joyida qotirilib turganligi uchun aynan buni temperatura reduktorini suv datchigi bo'ladi. Mana shu suv datchik ishdan chiqib qolavergan, mana unga tegib, korpusga tegib. Shulargacha orqaga ko'chirib berib, akkuratniy qilib berganmiz. Hozir gazni regulirovkalargacha qilib bersak, shu bilan ish tugaydi. Shu aynan shunaqa xizmatlar bo'yicha o'zimizga bemalol murojaat qila olasizlar. Ishlaringizni sifatli va darajada bitirib berishga harakat qilamiz.